Ushbu darsimiz geometriyaning trigonometriya bo'limi haqida. Trigonometriyada biz fazoviy jismlar, ularning xossalarini o'rganamiz. Trigonometriya so'zining ma'nosi stereo, fazo, metre o'lchash degan ma'noni anglatadi. Ushbu darsimiz fazoda tekisliklar va to'g'ri jismlar joylashuvi haqida. Tekislik bu demak tekis, silliq, sir. Tekislikda hech qanday chegara, chegara yo'q. Tekislikni demak geometriyada 3 ta nuqta bilan yoki grek alfabosi bilan belgilaymiz. Birinchi tekislikimiz A, B, C tekislik yoki alfa tekislik deyishimiz mumkin. Albatta, tekislikni belgilaganda 3 ta nuqta qo'yishimiz kerak. Sababi aksioma bitta nuqtadan cheksiz ko'p tekislik o'tkazish mumkin. Yoki ikkita nuqtadan ham cheksiz ko'p tekislik o'tkazish mumkin. Bu aksioma. İkkita nuqta bu to'g'ri chiziq hosil qilsa ham, demak bitta to'g'ri chiziqdan cheksiz ko'p tekislik o'tkazish mumkin. Faqatgina bir to'g'ri chiziqda yotmagan 3 ta nuqtadan yagona bitta tekislik o'tkazsa bo'ladi. Fazoda tekislik joylashuvi uchun ham demak 3 ta nuqta olishimiz kerak. A va C tekislik. Yoki grek alfabosi alfa tekislik deyishimiz mumkin. Fazoda to'g'ri chiziq va tekisliklarning joylashuvi 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchi holati A to'g'ri chiziq alfa tekislikka joylashgan bo'lgan holat. A to'g'ri chiziqimiz alfa tekislikda joylashgan. İkinci holati fazoda tekislikni kesuvchi to'g'ri chiziq. A to'g'ri chiziq alfa tekislikni kesadi. Uchinchi holati kesishmagan holati bu parallel deymiz. Fazoda tekislik va to'g'ri chiziqning paralleligi. A to'g'ri chiziq bilan alfa tekislik parallel bo'ladi. Bu degani demak tekislikdagi bir to'g'ri chiziq bu A to'g'ri chiziq bilan parallel bo'lsa. Tekislikda joylashgan biror bir to'g'ri chiziq A to'g'ri chiziqqa parallel bo'lsa, A to'g'ri chiziqning o'zi ham tekislikka parallel bo'ladi. Fazoda to'g'ri chiziqlarning joylashuvi quyidagi ko'rinishda bo'lishi mumkin. Birinchi holati kesishuvchi to'g'ri chiziqlar. Fazoda kesishuvchi to'g'ri chiziqlar. Bu kesishuvchi to'g'ri chiziqlardan biz umumiy tekislik o'tkazishimiz mumkin. Bitta tekislikda joylashtirishimiz mumkin. Ikkinchi holati kesishmaydigan to'g'ri chiziqlar. Kesishmaydigan to'g'ri chiziqlar ikki holatga qaraymiz. Parallel va ayqash bo'lgan holat. Parallel deganda ikkita to'g'ri chiziqdan umumiy bitta tekislik o'tkazish mumkin. Va ular parallel bo'lganda demak kesishmaydi. Parallel to'g'ri chiziqlar fazoda kesishmaydigan to'g'ri chiziqlar va ular ikkalasidan umumiy bitta tekislik o'tkazish mumkin. Bir tekislikda yotuvchi tekisliklar ham bo'ladi. Uchinchi holati ayqash to'g'ri chiziqlar. Bular kesishmaydi va bir tekislikda joylashmaydi. Ayqash deganda biz demak birinchi to'g'ri chiziq bilan ikkinchi to'g'ri chiziq kesishmagan holati va demak ulardan umumiy tekislik o'tkazib bo'lmaydigan holatini tushunamiz. Demak ayqash to'g'ri chiziqlardan umumiy tekislik o'tkazib bo'lmaydi. Parallel to'g'ri chiziqlardan fazoda umumiy tekislik o'tkazish mumkin. Fazoda tekisliklarning joylashuvi ham 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Parallel tekisliklar yoki kesishmaydigan tekisliklar deymiz. Birinchi holatda alfa tekislik, beta tekislik parallel bo'lgan holatdir. Agar tekisliklar parallel bo'lsa, u yerda har bir tekislikda joylashgan parallel to'g'ri chiziqlarni qo'shib qo'yishimiz mumkin. Parallel to'g'ri chiziqlarda joylashgan parallel tekisliklarda joylashgan to'g'ri chiziqlar ham parallel qo'shib qo'yishimiz mumkin. Keyingi holati kesish holati. Tekislik o'zi cheksiz chegarasiz, lekin biz chegaralab qo'yishimiz mumkin. Deylik to'rtburchak shaklidagi tekislik, uchburchak, aylana ko'rinishdagi tekisliklar. İkinci holatda to'rtburchak shaklidagi ikkita kesishuvchi tekislik hosil qilingan. Kesishuvchi tekisliklar. İkkita tekislik kesishganda ularning kesishish chizig'i hosil bo'ladi. Bu kesish chizig'i umumiy qirrasi deyiladi. AB umumiy qirra. To'g'ri chiziq AB demak tekislarning kesishish chizig'i umumiy qirra deb aytiladi. İkkita tekislik orasidagi burchak bu umumiy qirraning ixtiyoriy bir nuqtasiga har bir tekislikdan o'tkazilgan perpendikulyarlar orasidagi burchakka aytiladi. İkkita tekislik orasidagi burchak demak umumiy qirraning ixtiyoriy bir nuqtasiga birinchi tekislikdan ikkinchi tekislikdan perpendikulyar tushirdik. İkkita perpendikulyar orasidagi burchak ikkita tekislik orasidagi burchak yoki ikkita tekislik orasidagi chiziqli burchak deyiladi. Chiziqli deyishga sabab bu yerda qirraning ixtiyoriy bir nuqtasiga
biz texniklar uchun ikkita tekst borasi burchak qosib qo'yishimiz mumkin. Bir nechta burchaklar qosib bo'ladi. Biz aynan bitta chiziqli bo'lganini birini talab olamiz. Agar, demak, faza va jism bo'ladigan bo'lsa, piramida, prizma holatlari yopiq jism ko'rinishda, chekli tekstlar bilan chegaralangan yopiq jism bo'lsa, ko'p yo'q deyiladi. Ko'p yo'qning ikkita yoqlar orasidagi, ikkita tekstlik yoqlar orasidagi burchak ikki yoqli burchak deyiladi. Demak, faza va jismlarda bu ikkita tekstlik orasidagi burchak, ikkita tekstlik orasidagi chiziqli burchakni ikki yoqli burchak deyishimiz ham mumkin. Agar ikkita tekstlik orasidagi burchak 90 derecesi bo'lsa, bu ikkita tekstlik kesishadi va berkinchiklar tekstliklar deyiladi. To'g'ri chiziq tekstlik bilan qandaydir ikki burchak hosil qilsa, bu to'g'ri chiziqqa tekstlikka tushirilgan og'ma deyishimiz mumkin. Agar ikki burchak to'g'ri chiziq va tekstlik orasidagi burchak 90 derecesiga teng bo'lsa, tekstlikka perpendikular bo'lgan to'g'ri chiziq deyiladi. Ushbu holatda AB to'g'ri chiziq yoki ikkita nuqta orasidagi AB kesma alfa tekstlikka og'ma tushirilgan. Bu og'ma tekstlik bilan ikki burchak hosil qiladi. AB kesmaga demak og'ma deymiz. Ya'ni tekstlikdan qanaqadir burchak ostida olishgan kesma. B uchidan perpendikular tushadigan bo'lsa, og'ma demak bir uchi tekstlikda joylashgan A uchi, B uchi esa tekstlikdan tashqarida. Tekstlikdan tashqaridagi nuqtadan tekstlikka perpendikular tushiramiz. Balandlik bu demak B esa perpendikular deymiz. Tekstlik tashqarisidagi B nuqtadan tekstlikka tushirilgan perpendikular. Og'maning tekstlikda joylashgan uchi A uchi bilan perpendikular tushgan nuqtaning uchi ikkalasini tutashtiruvchi kesma, asl kesma bu to'g'ri chiziqning kesmaning tekstlikdagi proyeksiyasi deyiladi. AC bu og'maning proyeksiyasi yoki soyasi deymiz. Bu yerda to'g'ri burchakli uch burchak hosil bo'lgani uchun Pifagor teoremasini qo'llashimiz mumkin. Proyeksiya AC'ning kvadratiga katet perpendikular BC'ning kvadratini qo'shadigan bo'lsak, og'ma AB'ning kvadratiga hosil bo'ladi. Tekstlik tashqarisidagi AB kesmada tekstlikkacha bo'lgan masofalar 19 va 27 berilgan. AB kesma uzunligi 17 ga teng bo'lsa, AB kesmaning tekstlikdagi proyeksiyasini topdik. Demak, AB kesma tekstlik tashqarisida 13 lardan tekstlikkacha bo'lgan masofalar 19 27 lar bor bizda. AB kesmaning tekstlikdagi proyeksiyasi soyasi A1 B1 kesma uzunligini topishimiz kerak. Bu yerda to'g'ri burchakli uch burchakni keltirishimiz uchun A1 B1 ni parallel yuqoriga ko'chirishimiz mumkin. Bu A1 kesmani ham parallel yon tomonga tushiradigan bo'lsak, jami 27 dan bu A1 ni ayiramiz 19 ni. Yuqori qismi 8 qoladi. 8 A1 B1 proyeksiya va AB 17 bu gipotenuza qoladi. Pifagor teoremasini qo'ylab, A1 B1 mana bu soya uzunligini topishimiz mumkin. 17 ning kvadratidan 8 ning kvadrat ayiramiz. Demak, soya proyeksiyasi A1 B1 ning uzunligi 15 ga teng bo'ladi. Ikkinchi misol, tekstlik tashqarisidagi A nuqtadan tekstlikka ikkita og'ma tushirilgan. AB og'ma uzunligi 10 cm, AC og'ma uzunligi 17 cm. Bu og'malarning tekstlikdagi proyeksiyalar nisbati 2:5 kabi nisbatda. AB og'maning proyeksiyasi 2x, AC og'maning proyeksiyasi 5x. Ga teng bo'lsa, tekstlik tashqarisidagi A nuqtadan tekstlikkacha bo'lgan masofa A1 kesma uzunligini topdik. Bu yerda Pifagor teoremasini ishlatamiz. Ya'ni mana bu A1 kesmani topish uchun birinchi to'g'ri burchakli uch burchagimiz AB A1dan foydalansak, o'n gipotenuzaning kvadratidan katet 2x ning kvadratini ayiradigan bo'lsak, A1 katet perpendikularning kvadrati kelib chiqadi. Keyingi to'g'ri burchakli uch burchak AC A1dan gipotenuzaning 17 ning kvadratidan katet 5x kvadratini ayiramiz. Yana balandlik mana bu perpendikular A1 ning kvadrati kelib chiqadi. Bu ikkita tenglikni tenglashtirib noma'lum x topishimiz mumkin. X bu yerda 3 kelib chiqdi. BA1 proyeksiya x 3 ga teng bo'lsa 6. Bizda balandlik Pifagordan balandlik kerak. Yana 10 kvadratdan 6 kvadrat, 6 kvadratni ayiramiz yoki Pifagor uchligini qo'llaymiz. Demak, perpendikularning uzunligi 8 ga teng bo'ladi.
A noktadan x'in keçe bölgen masofa 8 cm'ye teng eken. 3-ci misol, ikkita tekislik orasidagi burchak 120 gradusga teng. Birinchi tekislikda A nokta olingan, A noktadan tekisliklar kesishgan chizig'i umumiy ekranga bo'lgan masofa AC 7 cm, demak AC tepinchiklar 7 cm'ga teng. İkinci tekislikda B nokta olingan, B noktadan umumiy ekranga bo'lgan masofa BD 8 cm'ga teng. A'dan B'ye bo'lgan masofa AB kesimi 16 berilgan. İki yoqli burchak, ikkita tekislik orasidagi burchak 120 gradus bor. Savol bu yerda topishimiz kerak. Perpendikulyarlar tushgan nuqtasi orasidagi masofa CD kesma uzunligini toping. CD kesma uzunligini topishimiz kerak. İkkita tekislik orasidagi burchakni ishlatishimiz uchun bizda umumiy qirraning bir nuqtasiga, bitta nuqtasiga o'tkazilgan ikkita perpendikulyar kerak. Shuning uchun BD perpendikulyarni paralel C nuqtagacha olib boramiz. B1C B2'ye paralel. Bu ham perpendikulyar. B1C ham demak bitta noktaga C noktaga perpendikulyar. A'dan C noktaga perpendikulyar, ikkinchi tekislikdagi B1'dan ham C'ga perpendikulyar. BD 8 bo'lgan uchun paralel ko'chirganimizda B1C ham 8'ga teng bo'ladi. Demak C noktaga umumiy qirraning bir noktasiga ikkita perpendikulyar olaylik. Ular orasidagi burchak 120 gradus, ikkita tekislik orasidagi burchak aytilgan. Demak 7 cm, 8 cm va orasidagi burchak 120 gradus bo'lsa, biz A B birdan topishimiz mumkin koeffitsiyent teoremasidan. A B birni koeffitsiyent teoremasi orqali topamiz. Ya'ni A B bir kesmaning kvadrati A B bir kesma barobar ikkita tomon kvadratlar yig'imisidan ayiramiz 2 karra ikkita tomonni ko'paytmasi va orasidagi burchak koeffitsiyent. Koeffitsiyent 120 dan -1 taqsim 2 deb, shu uchun orani mana bu qo'shish bo'ldi. İkilem sonlara çizsek 56'ga 13'lük ve 49'lük kışamız. Burası 13'lük kız İldiz'den demek 13'lük çıktı. A, B, B 13'lük deyince. C, D kesme uzunluğu sorarken C, D'nin paralel köşesi mümkün. Gördüğüm B, D, B, B, C'ye paralel bölgen için C, D, B, B, B'ye paralel bölgen. Yani C, D bizde normal X bölse B, B, B ham o'sha x ga teng. Yana to'g'ri burchakli uch burchak hosil bo'lyapti. B, B1, A. To'g'ri burchakli uch burchak. Sababi bu yerda B1C bilan CD perpendikulyar bo'lgani uchun B, B1 bilan A, B1 ham perpendikulyar bo'ladi. To'g'ri burchakli uch burchakda hipotenuza 16 berilgan. Mana bu A, B1 koeffitsiyent 13 deb biz topdik. Endi noma'lum x ni topishimiz kerak. Pifagor teoremasidan 16 ning kvadratidan 13 ning kvadratini olamiz. Ildizosida 87 ga teng bo'ldi. Bu esa noma'lum aytilgan, demak CD kesmaga teng. CD noma'lum so'ralgan edi, javob ildizida 87 ga teng bo'ldi.